Sa'diy rahmatullohi alayhi o'zining Guliston kitobida bu holatni go'zal bir farsiy g'azalida bayon qilgan. G'azalda shunday deyiladi: bulut, shamol, quyosh, oyu osmon yetkazarlar senga bir burda non. Hammasi bedor, uxlamas har on, insofdan emas tutmasang farmon. Demak, osmondagi bulutlar ham, bu bulutlarni haydaydigan shamollar ham, oyu quyosh ham, hammasi sizu biz uchun zarur bo'lgan bir birda nonimizning asosi bo'lgan bug'doy boshog'ini yetkazish uchun bedor bo'lib uxlamasdan xizmatda bo'lishdi. Shuning uchun sen Alloh taborak va taoloning bu ne'matlariga, farmoni oliysiga insof qilib bo'yin egishing kerak. Ya'ni senga deyapti Alloh taborak va taolo, seni qo'lingda emas-ku osmondagi bulutni haydash yoki quyoshni chiqarish yoki oyni balqitish seni qo'lingdan kelmaydi. Bulutlarni haydash, ulardan yomg'irlarni tushish, hammasi sen uchun Alloh taborak va taolo tomonidan musahhar qilib yaratilib berildimi? Sen bu narsani g'animat bilib, buni katta ne'mat o'laroq ko'rib, bu ne'matlarning sohibiga, amriga, farmoniga ekkin bo'yningni degan ma'noda aytyaptilar.